O'zbekiya moviy kassasidan siz uchun maxsus yangilik. Endilikda siz O'zbekiya moviy kassasidan O'zbekistondan Rossiyaga va Rossiyadan dunyoning barcha mamlakatlariga avia chipta sotib olishingiz mumkin. Manzil Moskva shahri metro Begavaya 2-chi chiqish yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa kommentariyadagi manzil orqali olishingiz mumkin. O'zbekiya moviy kassasi yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turf oldim. Xabaringiz bor, 2-iyun kuni Vengriya bosh vaziri Viktor Orban Ukraina poytaxti Kiyevda Ukrainaning noqonuniy va bevakolat prezidenti Vladimir Zelenskiy bilan uchrashib, unga tinchlikni Budapeshtcha variantini taklif qildi. To'g'rirog'i Putin bilan imzolanadigan bitimdan oldin odamlar o'limini kamaytirish maqsadida hozirdan frontda o'q otishni to'xtatish taklifini berdi. Rasmiy Kiyev esa Viktor Orbanning taklifini o'ylab ko'rib rad qilgan holda yana jang maydonini tanladi. Endi fakt. Ukrainaning 1+1 telekanaliga 2-iyul kuni bergan intervyusida Ukraina prezidenti ofisi rahbarining o'rinbosari Igor Jovkvani bildirishiga ko'ra, Viktor Orbanning taklifiga o'xshagan takliflar ilgari Ukrainaga juda ko'p kelgan. Ammo Ukraina Putin bilan qandaydir hujjatni imzolashdan oldin unga o'z kuchini ko'rsatmog'i va nimalarga qodirligini namoyon qilmog'i kerak. Buning uchun esa Kiyevga uning homiylari qurol berishni to'xtatmasligi shart. Ukraina prezidenti ofisi rahbarining o'rinbosari Igor Jovkvani bu bayonotidan keyin tushunish mumkinki, Kiyev urushni bitim imzolanayotgan kun ham to'xtatmoqchi emas. Aniqrog'i u g'arbni puli va qurollariga o'rganib qoldi. Bir so'z bilan aytganda, Ukraina tepasida o'tirganlar xayr-ehsonga kun ko'rib o'rganib qoldi. Ukrainaning haqiqatparvar agentliklaridan sanalmish Miratvorskga ko'ra, agar Zelenskiy hozir o'q otishni to'xtatish to'g'risida qaror bersa, bu holda Ukrainaga oqib kelayotgan Yevropa va Amerika Qo'shma Shtatlarining pullari shu zahotiyoq to'xtaydi. Ukraina esa keyin o'z nonini o'zi topib yeyishga majbur bo'ladi. Kiyev tepasida g'arbdan ajratilayotgan pullarni hisob-kitob qilib tong ottirayotganlar esa voqealar rivojini bu ko'rinishiga tayyor emas. Endi Ukraina urushini mualliflaridan biri yo'ldan olib tashlanayotgan Jo Baydenning sog'lig'iga aloqador axborotga yuzlanmoqda. Amerikalik jurnalist Karl Bernsteinni Fox News'da e'lon qilgan xabariga ko'ra, Biden davlatni boshqarish uyoqda tursin, hatto kim bilandir suhbatlashish imkoniyatiga ham ega emas. Uni xalqaro sammitlardagi harakatlari esa bu faqatgina nomdor kompaniyalarning sirli preparatlarini mahsuli edi. Haqiqiy Bidenning nimalarga qodirligini esa butun dunyo Atlantadagi debatda ko'rib bo'ldi. Jurnalist Karl Bernsteinga ko'ra, Baydenning sog'lig'ini yomonlasha boshlaganiga iyulda 6 oy to'ldi. To'g'rirog'i Baydenning ahvoli og'ir ekanligini Okuy 6 oy oldin bilib bo'lgan va shu 6 oydan buyon Qo'shma Shtatlar Baydenning administratsiyasidagi maslahatchilar, shuningdek Kongressdagi vazni og'ir siyosatchilar tomonidan boshqarib kelinmoqda. Ammo endi unday davom etishi mumkin emas. Aniqrog'i yana 4 yil shunday davom etishi mumkin emas va saylovlarda Bayden yana soxta ovozlar bilan g'olib bo'lsa, Qo'shma Shtatlar o'z tarixidagi eng yirik fuqarolar urushini guvohi bo'ladi. Bu jurnalist Karl Bernsteinning Fox News'da e'lon qilgan axboroti edi. Endi Ukraina Oliy Radasi Mudofaa Qo'mitasi kotibi Roman Kostenkoning 2-iyul kungi Ukraina aholisini qo'rqitadigan bayonotiga o'tamiz. Diqqat bilan eshiting. Hafta ko'zgusi agentligini xabar qilishcha, 2-iyul kuni Ukraina Oliy Radasi Ukraina aholisi, ayniqsa erkak uchun o'zini navbatdagi dahshatli axborotini e'lon qildi. Ukraina Oliy Radasi Mudofaa Qo'mitasi kotibi Roman Kostenkoning bildirishiga ko'ra, 3-iyuldan e'tiboran Ukraina Respublikasi hududida frontga qo'shimcha 200 ming nafar askar safarbar qilish jarayoniga start beriladi. Bunda Ukraina Mudofaa vazirligini joylardagi bo'limlari xodimlari politsiyachilar bilan birgalikda mobilizatsiya reydlarini boshlaydi. Bu reydlarda esa urushga borish kerak bo'lgan ammo
Ma'lum bir sabablarga ko'ra bormay qolgan yoki qochib yurgan kishilar qo'lga olinib, jang maydoniga jo'natiladi. Roman Kostenkoga ko'ra, endi Ukraina ko'chalarida harakatlanayotgan avtomobillardagi yo'lovchilar ham yonida shaxsini tasdiqlovchi hujjat olib yurish kerak bo'ladi. Aks holda hujjatsiz kishilar ham frontga yo'l olish kerak bo'lgan brigadalar safiga kirib qolishi mumkin. Mana sizga mobilizatsiya. Turfa olam bilan qoling, siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.